Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 2024-yilda uyda saman shuva qilish nechbildan bo'lyapti degan aka ukalarimcha. Hozir biz Rishton tumani yetib kelganmiz. Ustakalarimizdan chiroyli qilib sizlarga obzor qilib berish harakat qilamiz. Mana shu obshi turgan joyimizga qancha rasod bo'lyapti, necha kunda tayyor bo'lyapti, shu haqida video qilamiz. Aka, bu yerda kvadrati nechki bor bildiyapsizlar? 200 kvadrat. Mana shu 200 kvadratni necha kunda tayyorlab beryapsizlar? Masalan, necha kun vaqt ketdi shunga? Bugun 4 kun ketdi, hozir 4 kun ketdi. Cho'lnisiga. Cho'lnisiga? Ha. Hozir birinchi sulok tortilyapti, cho'lnisi. Ikkinchi sulok bo'ladi. Bu atkozlarini, mana atkozlari bor deysiz eskilarni. Bular ham kvadratga hisoblanadimi shunda? Bular kvadratga hisoblanadi. Buni buchalariga tek hisob albatta urmingga qo'yib qoptirib, keyin mayangni maya ko'rsatib to'ldirib, o'sha vaqtda qilib chiqaradi. Ha, chiqariladi. Masalan, Toshkent tomonidan zakat tushsa sizga, necha kvadrat bo'lsa borishingiz mumkin? 500 kvadrat. 500 kvadratga boraverasizlar, ha? Yaxshi. Keyin 500 kvadratga borsalaring, uyni egasiga nimalar kerak bo'ladi? Masalan, uyni egasidan nimalar talab qilinadi? Tamom, qum talab qilinadi. Qopga beradi, sizlar kvadratiga urasizlar. Birinchi etaj bo'lsa 35 ming, ikkinchi, uchinchi etajlar bo'lsa qanchadan bo'ladi? Narxlar oshadi unda. Buni keyin afzalliklar qanaqa bo'ladi? Masalan, qum shuvohi bor, har xil bu somon shuvohi, ikkalasini afzalliklar qanaqangi? Bitta issiq bo'ladi, yozda muzdek bo'ladi. Sahillarga, ularga yaxshi bo'ladi. Bo'laveradi ularga. Ichkarilarni bitta ko'rsatib qo'yik, mana uyni ichlarini operator ko'rsatib yuborasiz. Mana uyda ichki holatini ko'rishlaringiz mumkin, juda ham sifatli qilib beryapti ustakalarimiz. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, meni uyimda mashg'ul o'tganim dadam bo'kiryapti. Bemalol aloqa chiqishlari mumkin, chiroyli qilib qilib beradi. Xo'p, ikkinchi etaj, uchinchi etaj bo'lsa narxlar qo'shilar ekan, eshitdilaring? Toshkent tomonlarga biz ozmoq narxlar qo'shilar ekan. Akalar, narxlar bilan mana to'liq yoritdik. Bemalol ustakamizga aloqa chiqishlari mumkin, sifatli qilib chiroyli qilib beradi. Vodiy bo'yicha Toshkentga ham borib xizmatlar qilib berishlar ekan. Katta obyomlarda ham bemalol qilib berishaverar ekan. Aytganimizdek, mana shu 200 kvadratni 4 kun ish kunida tayyorlab beribdi. Uy egalaridan nima keraklarini tushuntirib o'tdik. Kimga shunaqangi sifatli ishlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqishlari mumkin, chiroyli qilib berishadi. Sog' bo'linglar.